Bir ishni bajarish uchun 10 ta sayt kerak emas. Oson Studioda kerakli xizmatlar bitta joyda. Nega kerakli xizmatlarning hammasi bitta joyda bo'lmasligi kerak? Shu sababli Oson Studioda zamonaviy kasblarni o'rganish uchun kurslarni ham joyladik. Raqamli savodxonlik va xavfsizlik, prompt engineering, AI bilan rasm va video yaratish, Excel kursi, buxgalteriya kursi. Har kuni kerak bo'ladigan xizmatlar ham shu yerda jamlangan. Internet tezligi testi, rasmlarning fonini olib tashlash, ekranni yozib olish, QR kod yaratish. PDF bilan ishlash ham juda oson. Birlashtirish, bo'lish, aylantirish yoki rasmdan PDF yaratish, hammasini brauzerning o'zida bajarishingiz mumkin. Kompyuterda tezroq ishlashni xohlaysizmi? 10 ta barmoq bilan tez yozishni bosqichma-bosqich o'rganing. O'zingizni sinab ko'rmoqchimisiz? Turli yo'nalishdagi IQ testlarini yechib, natijangizni bilib oling. IT va dasturlashni ham aynan shu saytni o'zida o'rganishingiz mumkin. Onlayn dars o'tmoqchi bo'lsangiz, elektron doska ham xizmatingizda. Bu hali boshlanishi. Oson Studioga muntazam yangi xizmatlar qo'shib borilmoqda. Sizga kerak bo'ladigan navbatdagi vosita balki allaqachon shu yerdadir. Ming marta eshitgandan ko'ra bir marta kirgan ma'qul. Oson Studio. Qiyin ishlarning oson yechimi.